Biz siz bilan yangi O'zbekistonni birga quramiz. Aquabuild eskalatorlar. Assalomu alaykum. Shu kecha kunduzda jahonda ro'y bergan voqealar tafsiloti bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Dunyo xabarlari dasturi homiysi Aquabuild kompaniyasi. Dastlab xabarlarning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Lisichansk o'qqa tutilishi oqibatida 28 kishi halok bo'ldi. Ukraina 2024-yilda 1 millionta dron ishlab chiqarishni rejalashtirmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari Eronning Iroq va Suriyadagi obyektlariga zarba berdi. Finlandiya Rossiya bilan chegarani ochishdan bosh tortdi. Chilida motam e'lon qilindi. O'rmon yong'ini qurbonlari soni 100 kishidan oshib ketdi. Rossiya qo'shinlari nazoratidagi Lisichansk shahri o'qqa tutilishi oqibatida 28 kishi halok bo'ldi. Bu haqda o'zini o'zi mustaqil deb e'lon qilgan Lugansk xalq respublikasi rahbari Leonid Pasechnik xabar berdi. Ma'lumotni Rossiya favqulodda vaziyatlar vazirligi tasdiqlab berdi. Lugansk xalq respublikasi vakillarining so'zlariga ko'ra, Ukraina harbiylari tomonidan o'qqa tutilishi oqibatida 3-fevral kuni novvoyxona binosi vayron bo'lgan. Vayronalar ostidan 40ga yaqin odam bo'lishi mumkinligi aytilmoqda. Rossiya Federatsiyasi favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan 10 kishi qutqarib olindi. Afsuski, 28 kishi, jumladan bir bola ham halok bo'lgan, deyiladi xabarda. Lisichansdagi novvoyxona binosi qulagan joyda qidiruv-qutqaruv ishlari davom etmoqda. Leonid Pasechnik 4-fevralni Lisichansning o'qqa tutilishi qurbonlari xotirasiga motam kuni deb e'lon qildi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Mariya Zaxarovaning aytishiga qaraganda, Moskva tegishli xalqaro tashkilotlardan Kiyevning Lisichanskga hujumini qoralashini kutmoqda. Rossiya bu haqda xalqaro tashkilotlarga xabar beradi. Biz tegishli xalqaro tashkilotlardan tezda so'zsiz qoralashni kutamiz, deydi u. Ukraina rasmiylari Lisichansk o'qqa tutilgan haqidagi xabarlarga hozircha izoh bermagan. Lisichansk front chizig'i yaqinida joylashgan. 2022-yil fevral oyida shaharda 111 mingga yaqin odam yashagan. Rossiya Lisichanskni 2022-yilning yozida shiddatli janglardan so'ng nazorat ostiga oldi. Ukraina 2024-yilda g'arb davlatlaridan yordam yetkazib berish sekinlashgani sababli 1 millionta dron ishlab chiqarish niyatida, deb yozadi All Street Journal nashri. Ular butun mamlakat bo'ylab kichik ustaxonalarda yig'iladi. Biz tanklarni ishlab chiqara olmaymiz. Bizning yechimimiz dronlarni ishlab chiqarish. Eng katta muammo Xitoydan ehtiyot qismlarini olib Ukrainaga yetkazib berish, dedi dron zavodlaridan biri rahbari Nikolay Gavrilyuk. Ukrainaning raqamli transformatsiyalar vaziri Mikhail Fyodorov hukumat bunday tarmoqlarni qo'llab-quvvatlashga, ular uchun soliqlarni kamaytirishga va import bojlarini bekor qilishga tayyorligini ma'lum qildi. Ta'kidlanishiga qaraganda, kichik ishlab chiqarish korxonalari ularning joylashuvini sir saqlash imkonini beradi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy o'tgan yilning oxirida 2024-yilda kamida 1 millionta dron ishlab chiqarish maqsadini e'lon qilgan edi. Bu 2022-yilga nisbatan qariyb 100 barobar ko'p. Hozirda Ukrainada 62 xil turdagi dronlar ishlab chiqarilmoqda. Qo'shma Shtatlar Suriya va Iroqdagi Eron Islom inqilobi posbonlari korpusi va unga qarashli militsiya guruhlariga havodan zarbalar berdi. Bu haqda AQSh markaziy qo'mondonligi xabar berdi. 125 ta snaryad yordamida 85 dan ortiq nishonga zarba berilgan. Bunda ko'p sonli samolyotlar, shu jumladan AQShdagi bazalardan uzoq masofaga uchuvchi bombardimonchilar qo'llanildi. Departamentning aniqlik kiritishiga qaraganda, nishonlar operativ va qo'mondonlik markazlari, dron va raketalar omborlari, razvedka markazlari, logistika inshootlari hamda Amerika qo'shinlari va boshqa koalitsiya kuchlariga hujum qilishga hissa qo'shgan guruhlarning ta'minot zanjirlari bo'lgan. Oq uy zarbalarni muvaffaqiyatli deb atadi. Iordaniya o'zining harbiy havo kuchlari Iroqqa uyushtirilgan hujumlarda qatnashganini rad etmoqda. Avvalroq ba'zi ommaviy axborot vositalari Iordaniya armiyasi samolyotlarining Iroq hududini o'qqa tutishda ishtirok etgani haqida xabar bergan edi.
Ommaviy axborot vositalarida Iordaniya samolyotlarining Amerika samolyotlari bilan birgalikda Iroqda amalga oshirilgan operatsiyalarda ishtirok etgani haqidagi xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmayapti. Iordaniya qurolli kuchlari qardosh Iroq mustaqilligini hurmat qiladi deyiladi Iordaniya qurolli kuchlari bayonotida. Finlandiya bosh vaziri Petteri Orpo mamlakat yaqin kelajakda Rossiya bilan chegarada nazorat punktlarini ocha olmasligini aytdi. Avvalroq Finlandiya rasmiylari nazorat o'tkazish punktlari 11 fevralga qadar yopilishini aytgan edi. Bizning tushunishimizcha sharqiy chegara ortida Finlandiyaga noqonuniy ravishda kelishni maqsad qilgan odamlar bor. Chegaralarning yopilishini bekor qila olmasligimiz aniq dedi Petteri Orpo telekanalga bergan intervyusi chog'ida. Uning qo'shimcha qilishicha minglab odamlar Rossiyadan Finlandiyaga kirishni xohlashadi. Bosh vazirning so'zlariga ko'ra, rasmiylar chegara ochilgunga qadar noqonuniy migratsiyaga chek qo'yish choralarini ishlab chiqishi kerak. Finlandiya hukumati 2023 yilning noyabr oyi o'rtalarida Rossiya bilan chegaradagi nazorat o'tkazish punktlari faoliyatini cheklashni boshladi va yil oxiriga qadar ularning barchasini yopib qo'ydi. 11 yanvar kuni nazorat o'tkazish punktining yopilishi 11 fevralgacha uzaytirildi. Finlandiya hukumati bunday choralarni Rossiya hududidan kelayotgan noqonuniy migrantlarning ko'pligi bilan izohlamoqda. Chili markazidagi Valparaiso hududida sodir bo'lgan o'rmon yong'inlari oqibatida halok bo'lganlar soni 100 kishidan oshib ketdi. Bu haqda Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Manuel Monsalve T13 telekanali efirida ma'lum qildi. Valparaisoda 2 fevraldan beri favqulodda holat joriy qilingan. Chili rasmiylariga ko'ra, yong'in maydoni 40 ming gektardan oshadi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, 112 kishi halok bo'ldi, dedi Monsalve. Bungacha davlat sud tibbiyot xizmati Valparaisoda sodir bo'lgan o'rmon yong'ini qurbonlari soni 99 kishiga yetgani haqida xabar bergan edi. U hozirgacha faqat 32 jasadning shaxsi aniqlanganini ma'lum qilgan. Chili prezidenti Gabriel Boric 2 fevralda boshlangan yong'inlar sababli mamlakatda 2 kunlik motam e'lon qilgan. Gabriel Boric Chili aholisini evakuatsiyasini amalga oshirishga chaqirdi. Yong'in juda tez tarqalmoqda va ob-havo sharoiti yong'inlarga qarshi kurashni sezilarli darajada murakkablashtirmoqda. Yuqori harorat, kuchli shamol tezligi esa soatiga 60 kilometrgacha, qo'shimcha qildi janob Boric. Chili ichki ishlar vaziri o'rinbosari Manuel Monsalvening so'zlariga ko'ra, yong'inlar oqibatida 3000 dan 6000 gacha uy zarar ko'rgan. 2 fevralda boshlangan yong'in so'nggi vaqtlarda eng halokatlilardan biriga aylandi. Vafot etganlar soni 2023 yilga nisbatan 2-3 baravarga ko'paydi. Siz dunyo xabarlari bilan tanishdingiz, voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring.